Assalomu alaykum. Captiva avtomobili sotiladi, ya'ni Captiva 1 to'rt qilingan, 2008-yil ishlab chiqarilgan, probega 155 ming kilometr yurgan. Holati zo'r, o'ng tomon eshigida petnosi bor. Rangi jemshug rang. 2 ta 65 talik gaz balon o'rnatilgan, hadavoyda hech qanaqa ishi yo'q. 2-4 motor. 20-chi razmer diska balon bilan berilar ekan. Xo'p, manzil Toshkentda, narxi 13 ming dollar aytilyapti, yana kelishadigan joyi bor. Murojaat uchun telefon raqami 94lik kod bilan 498 79 00.